Siz istagandaqa toza nasldor qo'ylarni olib kelib qo'yamiz. Bizni kanalga obuna bo'lib qo'ying. Zo'rlari bizni kanalda chiqaveradi ekan. Mana bunaqa необычный lardan, haqiqiy qon tozalaridan olib kelib sizga ko'rsataveramiz qo'ldan kelgancha akalar. Laykda bosib aloqaga chiqaverasizlar. 5 million 650 ming so'mdan taqalgan narx, obunachilar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kuzatuvchilar. Akalar, videoni o'tkazmasdan boshidan laykni bosib, поддержка ni qilib turing. Sizlarga mana bunaqa qo'chqor so'liq haqiqiy zo'rlardan, originallardan, tiniqlardan video qilib beraman, akalar. Xudo xohlasa, birinchi partiyamizga urug'likka qo'chqorimiz, akalar. Горбонос lari kelishgan, tumshug'i qalin, shalpon quloqdan, bo'ylari salkam 1 metrligidan 95 plyusda videoni boshlaydi o'tamiz, akalar. Uzunligi 1 metr. Dumba разрез ini qarang. Ishlashlariga garantiya, akalar. Sovliqni ichidan chiqqan, xudo xohlasa, sovuq ichidan chiqib, akalar, yemda turgan narsa. Hop, qarang. Haqiqiy tikka istagan tuyoqda, akalar. Mana bu ilik uncha muncha buqada yo'q, buni tuyoq, akalar. Tuyog'ini qarang, yo'g'onligini. Haqiqiy горбонос lari kelishgan. Obunachilar, bugun bu dollar pollar bo'lmaydi, so'mda bo'ladi, arzon bo'ladi. Xudo xohlasa, videoni o'tkazmang, bor ma'lumotini beraman. Endi ekishga chiqardi qo'yimiz. Xudo xohlasa, yaxshi narsa. Quloqlari 20 santimetr. Shalpon quloq, xudo xohlasa, obunachilar. Xudo xohlasa, bu ekishga to'ldirguncha, akalar, 1 metrdan o'tib ketadi bo'yi. To'shlari chiqqan. To'shini qarang. To'shini oldi oyog'ini qarang, kengligini, aka. Ishqibozlari bormi? Bo'yni uzun variantida. Горбонос ini qarang qo'ydi. Haqiqiy tinig'idan, zo'ridan. Ishlashiga garantiya, obunachilar. Xo'p, narxini aytib o'tay, issiqda, akalar, qo'yni ham o'zimizni ham qiynamaylik. Narxi, obunachilar, 17 million so'm narx qo'ydik. Kimgadir ma'qul kelsa, aloqachilaring yana ozmoz kelishadigan joyi bor. Laykni bosib turib, obuna bo'lib turing. Xudo xohlasa, keyingi partiyamizda chiroyli zo'rlardan ko'rsatib beraman, akalar. Ikkinchi partiyamizga, obunachilar, mana bunaqa toza qonlilaridan, zo'rlaridan bor, mana 3 dona bitta obunachimizga, akalar. U 20 to'rtta chiqarib turib, ikki uchta so'rasangiz, u ustiga 400 ming, 500 ming aytadigan emas, akalar, mana. 3 dona pul arzoni. Videoni boshida aytib o'taman narxini, obunachilar, keyin qolgan ma'lumotini beray. 5 million 650 ming so'mdan taqalgan narx, obunachilar. 4 tish, 6 tishdagi qo'chqordan chiqqan sog'liqlar. Bo'ylarini 80 ga olaverasizlar, u yog'i bonus, obunachilar. Bu qo'yiladi, qaranglar. 5 million 650 mingdan bo'lsa, uchalasini yetkazib olib borib beramiz. Bu hisorini qarang. Haqiqiy aptata to'lanadigan variantini, obunachilar. 4 tish, 6 tishdagi nasldor zo'r sog'liqlar. Ana jonivorlar, akalar. Borini ishqibozlari bir qarich junda ichida emas, hammasi o'z to'ydigan variantidan. Qo'chqordan chiqqan, obunachilar, xudo xohlasa, bo'g'oz qo'ylarimiz endi garantiyasi yo'q. Toza nasldor sog'liqlar. Bu jonivorlarni qaranglar. Bu hisorini qarang, aka. Haqiqiy ideal darajadagi sog'liqlar. 5 million 650 mingdan bo'lsa, yetkazib olib borib beramiz. Toshkentga доставка miz бесплатный. Vodiy bo'ylab, akalar, qilib beramiz Toshkentgacha. Kimgadir ma'qul kelsa, aloqa chiqarasizlar. Yeb ichidan muammosi yo'q qo'ylar ko'rib turibsizlar, akalar. Xudo xohlasa, yetkazib olib borib beramiz. Obunachilar, bu partiyamizga mana bunaqa oq yuz toza arashanlaridan, haqiqiy zot tozasidan bunaqa naq bo'g'ozin, akalar, ishqibozlariga. Bormi, ikkalasi ham bir xilidan, tinig'idan, yoshi ham, rangi ham, hamma tomoni bir xil naq bo'g'ozni olaman, olib boqaman degan bormi, akalar? Mana jonivorni qaranglar. Siz istagandan ham chiroyli narsalar, obunachi. Ikkalasi ham qorin tashlab, ilm tashlab turibdi. To'rt tishdan. Obunachilar, narxini boshida aytib qo'ying. 6 million 350 mingdan bo'lsa, olib borib turib beraman, доставка si ichida qilaman. Mana bunaqa oq ko'z. Ikkalasi ham to'rt tish qo'ylar, obunachilar, mana. Jonivorlar. Bor, mana ishqibozlariga, akalar. Haqiqiy qo'y tozasini, zo'rini, sifatligini olaman degan obunachilarimiz bormi, aka? Mana shoshilib aloqaga chiqavering. Siz istagandaqa toza nasldor qo'ylarni olib kelib qo'yamiz. Bizni kanalga obuna bo'lib qo'ying. Zo'rlari bizni kanalda chiqaveradi ekan. Mana bunaqa необычный lardan, haqiqiy qon tozalaridan olib kelib sizga ko'rsataveramiz qo'ldan kelgancha, akalar. Laykda bosib aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bir dona ona bolani arzonidan, bola sovlig'idan, onasi haqiqiy sifatli tozasidan, akalar. Elita hisorisidan bor, mana ishqibozi. Ana, akalar, qo'yimizni qaranglar. Bitta alohida e'tibor berib qo'yasiz. Bolasi sog'liq, aka. To's. Qo'yimiz ozgina sho'xlik qilyapti, akalar. Endi qo'ldan kelgancha обзор qilib beramiz. Bu jonivorni qaranglar. Haqiqiy bolasi toza narsa, oq yuz. Qo'yimiz juda sho'xlik qilyapti. Akalar, narxini aytib o'taman. 7 million 600 ming so'm bo'lar narxi, aka. Qo'y haqiqiy sifatlisini olaman degan akalarimiz aloqaga chiqaverasiz. 7 million 600 ming so'mga yetkazib olib borib beraman. Toshkentgacha olib borib turib beraman, akalar, 7 million 600 mingga. Kimga ma'qul kelsa, aloqaga chiqaverasizlar. Toza qonli. Haqiqiy ona bolamiz liderini, zo'r olaman degan akalarimizga почти bonus narxda, akalar. Onasi o'zi 7 million sotilyapti turgan narsa. Kimga ma'qul kelsa, aloqaga chiqaverasizlar.